45 mingdan 40 mingdan 45 minggacha sotilyapti, joyiga qarab. Mana bu hamma yog'i полный обой tortirilgan. Naryoqda ko'rganimizda faqat usti qismi обой bo'lib, o'rtasi qora plastik qolgan edi. Bunda полный обой tortilgan. Shunaqa solgan. Bu 3 metrli. Bunda ham выбор o'ta katta. Shuni men aytayotgandim, u Zdan naryoq bor, 360 ming. Mana mana. Ha, shu yerga qo'yib yuboraylik. Mana bunday kelib mana to'xtaveradi. Bu yoqdan mana ishlayolmaydida. И mana bu narsa ham juda mehmonxonalarga, devorga, стена larga juda aytyapti. Uni orqasida o'zini самоклеющий si bor. Shuni ishlasizlarda devorga shunday yopishtirsa bo'laveradi. И mana bu narsalar ham televizorni orqalariga asosan juda ko'p ishlatilyapti. Qayerga плоский, misol, televizor.